Endi dasturimizni 1-iyundan qonunchilikda ro'y beradigan o'zgarishlar bilan davom ettiramiz. Adliya vazirligi matbuot xizmatining xabariga ko'ra, 1-iyundan pensiya va nafaqalarni tayinlashda fuqarolar uchun yaratilgan yengilliklar kuchga kiradi. Xususan soliq to'lashda intizomli bo'lgan tadbirkorlarga soliqlarni bo'lib to'lashga ruxsat etiladi. Shuningdek, haydovchilik guvohnomasini olish uchun imtihonlarni o'tkazish huquqini nodavlat tashkilotlarga o'tkazish boshlanadi. Qonunchilikda yuz beradigan shu va boshqa yangiliklar qay tartibda amalga oshirilishi yuzasidan muxbirimiz mavzuni yaqindan o'rgandi. Joriy yilning 1-iyunidan boshlab qonunchilikda ro'y beradigan eng muhim yangiliklardan biri bu 2005-yildan to bugungi kunga qadar bo'lgan muddat uchun ish staji shaxsning mehnat daftarchasidagi yozuvlar asosida qo'shimcha tasdiqlovchi hujjatlarsiz hisoblanishidir. Bu prezident farmoniga asosan pensiya va nafaqalarni tayinlashda fuqarolarga yengillik yaratish maqsadida amalga oshirilmoqda. Endilikda o'sha fuqaro pensiya yoshiga yetgandan so'ng o'zi xohlagan joydagi bankka borgan holda yoki elektron ravishda ham pensiya rasmiylashtirish mumkin bo'ladi. Bu ham juda bir oddiy, sodda, qulay usul va bundan tashqari agar o'sha xodim o'sha ishlayotgan bo'lsa, uning turmush o'rtog'i misol uchun ayol yoki er ishlab turib, uning ayoli ishlamayotgan bo'lsa, endilikda o'sha ayolini pensiya yoshiga yetgandan so'ng pensiya olishi uchun o'sha eri ijtimoiy soliq to'lovlarini to'lagan holda o'zining ayolini ham pensiyaga chiqarish mumkin bo'ladi. Fuqaro endilikda faqatgina mehnat daftarchasini o'zini taqdim etadi. 2005-yilgacha bo'lgan vaqt mehnat daftarchasi asosida 2005-yildan buyog'i esa elektron ravishda hisoblab chiqiladi. Shuningdek, 1-iyundan haydovchilik guvohnomalarini olish uchun nazariy va amaliy imtihonlarni o'tkazish huquqini nodavlat tashkilotlarga o'tkazish boshlanadi. Qolaversa, yoshlar daftariga kiritilgan tadbirkorlik faoliyatini boshlash uchun bino va inshootlarni ijaraga olgan yosh tadbirkorlarga ijara xarajatlarining 30% qoplab beriladi. Bundan tashqari, fuqarolarimizga yengillik yaratish maqsadida 1-iyundan boshlab bir qator byurokratik to'siqlar, ya'ni davlat organi yoki tashkilotiga fuqarolar murojaat qilganda bir qator hujjatlarni talab qilish amaliyoti bekor qilinmoqda. Bunda masalan 1-iyundan boshlab agar fuqaro davlat organi yoki tashkilotiga murojaat qiladigan bo'lsa, uni shaxsini tasdiqlovchi hujjatlarni talab qilish, umuman olganda 7 ta turdagi hujjatlarni talab qilish bekor qilinadi. Mazkur hujjatlarning barchasi davlat organlari tomonidan elektron ravishda o'zaro hamkorlik asosida qabul qilinadi. Bundan tashqari, agar 3 yil davomida o'sha namunali faoliyat yuritgan va soliq to'lovlarini o'z vaqtida to'lib kelgan tadbirkorlik subyektlari endilikda soliq qarzdorlari bo'ladigan bo'lsa, ushbu soliq qarzdorliklarini bo'lib-bo'lib to'lash imkoniyatiga ega bo'ladi. Yana muhim yangiliklardan biri bu aholi salomatligini ta'minlash doirasida bolalarga ayrim ozuqa va preparatlar bepul taqdim qilinishidir. Ushbu jarayonlar ham 1-iyundan e'tiboran amalda qo'llaniladi. Bundan tashqari bir sutkada 10 ming va undan ortiq qadam yurgan fuqarolarga 3 ming so'mdan pul to'lash boshlanadi. Aholini kunlik yurish va yugurishga targ'ib qilish maqsadida yaratilgan sog'lom turmush tarzi platformasi 1-iyundan boshlab to'liq ishga tushiriladi va to'lovlar belgilangan tartibda amalga oshiriladi. Shahribon Hojiyeva, Ulug'bek Ulug'murodov, Yoshlar.